Vasiyatnoma qanday rasmiylashtiriladi? Fuqarolik kodeksiga asosan har qanday shaxs o'ziga tegishli bo'lgan mol-mulkni o'z xohish irodasiga ko'ra merosxo'rlar doirasiga kiradigan yoki kirmaydigan istalgan bir shaxsga fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organiga yoki davlatga vasiyat qilib qoldirilishi mumkin. Vasiyatnomani majburlashga, insonning xohish irodasiga qarshi vasiyatnomalar olishga yo'l qo'yilmaydi. Istalgan shaxs vasiyatnomani rasmiylashtirish uchun notariusga murojaat qilish kerak bo'ladi. Vasiyatnomani rasmiylashtirish tartibi 2 xil bo'ladi: maxfiy vasiyatnomalar va ochiq tarzdagi vasiyatnomalar. Ochiq tarzdagi vasiyatnomalarga vasiyatnoma qoldiruvchi shaxs o'zini xohish irodasini yozma matn holida yoki o'zini so'zlari bilan notariusga taqdim qiladi va notarius vasiyatnomani rasmiylashtiradi. Maxfiy vasiyatnomada bo'lsa, ushbu vasiyatnomada qanday mulklar kimga vasiyat qilib qoldirilganligi haqida hattoki notarius ham xabardor bo'lmaydi. Bunda vasiyatnoma matni maxsus konvertga solingan holda notariusga taqdim qilinadi va notarial idorada saqlanadi. Vasiyatnomani yozishda albatta majburiy audio va videoga qayd etiladi. Shunday hollar bo'ladiki, fuqaroning og'ir betobligi yoki vasiyatnomaga imzo qo'ya olmasligi, vasiyatnomaga yoza olmasligi kabi sabablar sabab vasiyatnomaga boshqa insonlar imzo qo'yishiga to'g'ri keladi. Bunday hollarda albatta xolislar, guvohlar ishtirokida vasiyatnomaga imzo qo'yiladi. Shuni inobatga olish kerakki, vasiyatnoma berilgandan so'ng vasiyatnoma bergan shaxs uni istagan vaqtda o'zgartirishi yoki bekor qilishi mumkin. Vasiyatnomani matni haqidagi ma'lumotlar, vasiyatnoma haqidagi ma'lumotlar vasiyat qiluvchi vafot etgandan keyingina uning merosxo'rlariga taqdim etiladi. Shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tishimiz lozim. Bizga ko'plab murojaatlar kelib chiqadi fuqarolar tomonidan: "Menga mol-mulk vasiyat qilib qoldirilgan, lekin vasiyat qilib qoldirilgan bo'lsa-da, qonuniy merosxo'rlar ushbu mol-mulkdan o'zini ulushini olmoqdalar. Axir mulk menga vasiyat qilib qoldirilgan edi-ku. Nima sababdan ular o'zini ulushini olyapti?" degan savollar kelib tushadi. Shuni unutmaslik lozimki, vasiyatnoma bor yoki yo'qligidan qat'iy nazar, qonun bo'yicha merosxo'rlar doirasidan majburiy ulush olish huquqiga ega bo'lgan shaxslar bor. Ya'ni bular voyaga yetmaganlar, nafaqadagi shaxslar, mehnatga qobiliyatsiz bo'lgan shaxslar o'zlariga tegishli bo'lgan olish kerak bo'lgan ulushning 50% miqdorida vasiyatnoma bor yoki yo'qligidan qat'iy nazar o'zlarini ulushlarini olishga ega bo'ladi. Albatta, vasiyatnoma rasmiylashtirishda ko'pchilik fuqarolar o'ylaydiki, men bu vasiyatnomani rasmiylashtirishim uchun mana shu mulklar menga tegishli ekanligini tasdiqlovchi hujjatlarni taqdim qilishim kerak, isbotlashim kerak deb o'ylashadi, lekin unday emas. Vasiyatnomani rasmiylashtirishda uning matniga yozilayotgan barcha mulk yoki mulklarning bir qismi haqidagi hujjatlarni taqdim qilish talab etilmaydi. Bu matn vasiyat qiluvchining o'zi tomonidan yoki uning so'zlari tomonidan yozib olinadi.